O'rtoqlar, Azizxonni fermasiga keldik. Bu iflos bekitib yurgan ekan bizdan. Hozir ko'rsatam обзор qilasiz. Bularni ismi bor. Monster. Monster da. Monster. Xalq pulini yeydi bu ko't. Ha? Bu hamma yoqda yeb yuboryapti-yu, ashunga qo'yganmiz. Xalq pulini yeydi. Mana o'zi Sardor Ganister. Semirib ketgan bu ham. Bu yaxshi tomondan topadi. Bu uncha yemayapti-yu. Bu endi qoni to'ygan mol bu. Yaxshi, yaxshi. Keyingisi ketamiz. Bu Qoravoy kim bo'ldi endi bu? Mana u tovuq purish o'ta yomon. O'ta yomon bu. Pastdan ichi urib, alkash bo'lib qolib, zo'ra yaqinda bansidan chiqdi bu. Bu o'ta ochishga o'xshayapti. Bu devorni ham yeb Ha, yuboryapti. bu g'ishtni ham yeydi bu, bo'xni ham yeydi bu. Tek qo'yib beradi. Mana uni bilasizmi kimligini? Bu Bekam emasmi? Qayerdan bildingiz? O'xshayapti. Bu bechora Bekhammi? Ahvolni qarang. Uni qarang. Bu taxminan necha pul turadi bu? Operatorimiz yaqinlashdi. Buni agar birorta qiynalgan odam bo'lsa, bepulga berib yuboraman. Buni sorti chatag'i buni. Ha. Sorti. Endi kelib qolgan noilojdan mana shu Qimmatga olib qo'ygansiz. qimmatga yo'q, arzon olganman buni. Arzonga berib yuboraman. Mana o'zi mana Bu taxminan necha pul turadi bu ola bo'lasi? ola bulasi. Buni ismi Nurbek Andijanskiy. Juda chiroyli ekan. Ha, o'zi kelganda chiroyli bo'ladi-da bu, ko'z tegmasin. Bu U qonni to'g'i bu. Surxondaryodan kelgan bu. Surxondaryo. Ismi Nurbek Andijanskiy. Andijonlik emasmi? Yo'q, Surxondaryoski Andijanlik. Aynan ne chiroyli o'lgi. Mana u Bu cho'ta tanish ha bu ha? bu yaqinda ko'tini Hı. kattalashtiruvdik. Ko'p yotgandan ko'ti dam qo'yib yubordi. Bu ofat. Ofat. Ha bu Ofat. ayol ha? Ayoli bu, ayol. Bu erkaklikka da'vogarlik qiladi bu. Bu boshqa narsa yeyapti-yu bu. Esli bo'l, kallangga qo'y tag'in. Toshkentda pulini yeb yubordik haromi. Necha pul turadi bu taxminan narxini aytmadingiz? Buni qonini to'ydirsa bo'ldi, liboyga beraveradi bu. Qonni to'ysa bo'ldi buni. Olib borib bemalol boqib. Yaqinda olibsiz shekilli Buni ham bu. yaqinda oldik. Bu kelganda ikki ramalari qiyshayib ketuvdi. Hı, Qaysi shahardan olib keldingiz buni? Bu Yo'q, Toshkentdan keldi. Toshkentdan. Toshkentdan keldi. Bu klinikadan chiqdi, Nega reanimatsiya. yonboshiga Malibu deb yozilgan? Orqasida 7-7 nomeri ham bor buni. Mana bu Hammasi. Uni endi ko'tiga Bu ko'zga cho'ta bu g'alati qarayapti-yu bu. Bu ayol, lekin erkaklikka da'vogar qiladi. Buni ismi Hoji. Qaysi hoji? Namangan, TikTokdagi? Namanganlik Da, hoji. o'xshaydi Nima ekan. daxli bor menga buni?